O'chdi. Nega o'chdi? Vaqtida ko'tarmadik. Kechirasiz, man bu ahvolda mani ko'rgani keldingizmi? Sizga nima bo'ldi? Ha, yiqilib tushdim. Qayoqdan? Do'stim bilan bir yolg'iz ayolni uyiga kiruvdik. Keyin shirinlik yedik. Juda shirin ekan. Mazasi og'zimda qoldi. Keyin qo'lim yaladi. Rosa qitig'im keldi. Kim yaladi? Albatta do'stim emas. It yaladi. Agar ani yolg'iz ayolni erkib qolmaganda, biz balki balkondan tushib ketmagan bo'lardik. Tag'in ham bizni Xudo bir asradi. Siz Yo'q. Oydin. Razil odam ekansiz. Nimaga unaqa deysiz? Oydin. Menda yurak bor, katta yurak bor. Oydin, u yerga sizdan boshqasi sig'masa, nima qilay? Oydin. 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 Tog'a, quvonchirdizu. Siz haliyam o'sha albomdagi lo'q ekansiz. Aa!